Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda sizlarga tillaboshning foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Xalq tabobatida bu o'simlikdan yurakni quvvatlaydigan dori tariqasida me'da ichak yo'li, jigar, buyrak kasalliklarida, shuningdek odamni umuman quvvatga kirgizadigan vosita tariqasida foydalaniladi. Uni ichkilikbozlik kasalligiga davo qilish uchun ham ishlatiladi. Ibn Sino tillabosh o'tining yangi suvi yoki undan tayyorlangan suyuq ekstrakti jarohatlarni bitiradi yoki yangi jarohatlarni tozalaydi deb hisoblagan. Oqma yaralarga ancha yaxshi davo bo'ladi. O't yo'llari bo'shalib turishini yengillashtiradi. Siydik haydaydi, ovqat hazmini yaxshilaydi, qon ketishini to'xtatadi, gijjalarni tushiradi. Undan huqna qilish quymich nervi yallig'lanishiga davo bo'ladi. O'rta Osiyo xalq tabobatida tillaboshdan tayyorlangan damlama o'pka kasalliklarida, qon tiflashda, o'pka silida, jigar xastaliklarida, sariqda, ishtaha ochuvchi va me'da shirasi susayganda, bezgakda, hayz buzilganda, bachadon kasalliklarida, shu jumladan yaralarni davolashda va boshqa teri kasalliklarida ishlatiladi. Rus, Ukrain, Belarus va boshqa xalq tabobatlarida undan ishtaha ochuvchi, jig'ildon qaynashida, qabziyatda, ichaklarda havo to'planib qolganda, qorindan bo'lganda, qandli diabet, jigar va buyrak kasalliklarida, kamqonlikda, quvvatni oshiruvchi va og'ir kasalliklarni tuzalish davrida, bezgakda bir qancha teri kasalliklarida foydalaniladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.